Ingliz tilini umuman bilmaydigan odam 30 kunda ingliz tilida gapirishni boshlashi mumkinmi? Albatta. Ko'proq gaplashib, ko'proq praktika qilgan odam tezroq o'rganishi mumkin. Ayniqsa, ingliz tilida gaplashishga majbur bo'lgan holatlarga tushgan odamlar yana ham tezroq o'rganadi. Boshqacharoq qilib aytsak, tili tezroq chiqadi-da. Shuning uchun Londongami, Nyu-Yorkgami ko'chib ketish kerak. Lekin bu juda ham qimmat. Boshqa tez yo'l yo'qmi? Real hayotga tushishi arzonroq variantini topa olamizmi? Ha, biz buni topdik. Bu sun'iy intellekt. Insoniyatning tabiiy intellekti oshgani sari sun'iy intellektni ham yanada rivojlantirib bormoqda. Shuning uchun bugungi kunda ChatGPT, Gemini, Cloud kabi sun'iy intellektlar bilan ko'proq ishlarni qisqaroq vaqtda, kamroq harakat bilan sifatliroq qilsa bo'ladi. Ingliz tilida gapirishni boshlash uchun eng kerakli bo'ladigan omillarni sun'iy intellektga o'rgatib, o'zingiz uchun ideal she'r yaratsangiz bo'ladi. Bu videoda sun'iy intellektni aynan bepul versiyasini qanday qilib interaktiv speaking partnerga aylantirishni to'liq o'rganib olasiz. What's up family? How you guys doing? It's Mike again. Yangi tilda gapirishni boshlash uchun kerakli birinchi omil gapirganda xato qilish qo'rquvini yengish. Bilasizmi nima? Ingliz tilida to'g'ri gapirish siz o'ylaganchalik muhim emas. Endi haqiqatda ko'p o'rganuvchilar ingliz tilida gapirsam to'g'ri gapirishim kerak. Xato qilib qo'ysam ustimdan kulishadi degan qanaqadir bir qo'rquvlari bor. Chunki maktablarda shunaqa bo'lganda, shunaqa tizim bo'lgan. Gapirsangiz to'g'ri gapirish kerak. Bu kim qanaqadir xato qilib qo'ysa ustidan kulishardi yoki urush berishadi. Hay bunaqa dema, to'g'ri gapirishing kerak. To'g'ri shakli mana bunaqa bo'ladi deb tanbehlab berishganda. Sun'iy idrokka afzalliklardan biri bu, u siz ustingizdan kulmaydi. Odam-podam emasda, bemalol gaplashaverasiz. Shuning uchun ham u bilan gaplashganingizda qanaqadir bir qo'rquvlar yoki bosim bo'lmaydi. Birinchi muammo hal. Qo'rquv yo'q. Demak, ingliz tilida tez tili chiqadigan o'quvchilarning birinchi siri bu xato qilishdan qo'rqmaslik. Kim nima fikrga borishidan qat'iy nazar bosib gapiradi. Va ingliz tilida tez bidir-bidir qiladigan o'quvchilarning ikkinchi siri bu qaysi darajada bo'lishidan qat'iy nazar gapiradi. Endi men hozir elementary darajasidaman. O'z zamonlarim sanoqligina, so'z boyligim ham ko'p emas shu. Pre-intermediate chiqib olay, keyin gapiraman. Bo'lmaydi. Chunki unaqa narsani o'zi yo'q. O'rtoqlar, speaking bu muayyan darajadan keyin chiqadigan narsa emas. Kerak bo'lsa ingliz tilini o'rganyapsizmi? Birinchi dars so'zdan, birinchi kunlardan siz ingliz tilida gapirishni boshlaysiz. Hey, how you doing? I'm doing great. What's your name? Bu ham speaking de. Speaking degani bu qaysidir mavzuda tinmasdan 2 minut, 3 minut yoki qanaqadir bir dialoglar qurish degani emas. Ingliz tilida gapirishni boshlab, gapiryapsizmi? Bu ham speaking de. O'zingizga unaqa past baho bermang. 2-3 ta gaplar bilan bo'lsa ham gapiryapsizmi? O'zingizni maqtang. Qo'yiling. Binoyda gapiryapman. Hamma bilsa ham zo'q. Men o'zimdan chiqyapti bu narsalar deb o'zingizga bir ijobiy tomondan qarashni boshlasangiz, o'zingizga bo'lgan hurmatingiz ham, ishonchingiz ham ortadi va motivatsiyaga to'lgan holatda o'qishni, ingliz tilida gapirishni bosasiz. Yo unaqa emasmi? Nima deysiz? Endi sun'iy intellektga prompt yozib, hozirgacha aytib o'tirganlarni o'rgatamiz. Ingliz tilida gapirishni o'rganishim uchun speaking sherigim bo'lasan. Qizuvroq bo'lish uchun bitta nickname ham qo'yib oling. Masalan, Tyson. Davomini mana mana shundan bemalol screenshot qolsangiz bo'ladi, mana shunda ko'rish kerak. Lekin buni o'zi yetarli emas. Hali ko'p narsa qo'shamiz. Ingliz tilida gapirishni boshlash uchun kerakli ikkinchi omil so'z boyligi. Siz biladigan so'zlar siz bilishingiz kerak so'zlardan kam. Yokida passive vocabulary degan bir tonda so'zlaringiz bor-ku, hali active vocabularyga o'tmagan. Endi esa prompt yozamiz. Gaplashganimizda ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan so'zlarni ishlatishimga majbur qil. Endi davomiga keladigan bo'lsak, mana ekranda ko'rib olishingiz mumkin. O'rtoqlar, biz YouTube'da bir haftada bitta video chiqarsak, Telegram kanalida har kuni ingliz tili o'rganishga aloqador bo'lgan foydali kontentlar joylab boramiz. Ingliz tili va uni madaniyati, tilni mashq qilish uchun materiallar hamda bu tilni samarali o'rganish usullari haqida yanada ko'proq kontent uchun bizni Telegram kanalda ham kuzatib boring. Video tavsifidagi havola orqali Telegram kanaliga o'tib oling. Ingliz tilida gapirishni boshlash uchun kerakli uchinchi omil amaliyot. O'rtoqlar, faqat kino ko'rish, ingliz tilida maqola o'qish yoki ashulalarni bosib eshitish bilan speaking kuchayib ketmaydi. Bitta achchu choy ichib, sizlarga bitta achchu haqiqatni aytaman. Speakingni haqiqatda kuchaytirmoqchimisiz? Gaplashish shart. Agar siz introvert bo'lsangiz, afsus va nadomatlar bo'lsin kim, sizga yengilligimiz yo'q. Faqat gaplashasiz, speakingiz rivojlanadi.
Xullas, boshqa yo'l yo'q. Nima o'rgansangiz ham uni amalda ishlab turishingiz kerak-da. Bu yoqga har xil formatda amaliyot qilsangiz bo'ladi. Har xil variantlarni sinab ko'rib, o'zingizga eng yoqqani, ko'nglingizdan bir joy topganini ishlataverasiz. Sun'iy intellekt orqali ingliz tilida gapirishni amaliyot qilish uchun, boshqaroq bo'lsak, praktika qilish uchun promptlar. Role play qilamiz. Sen sotuvchi, ofitsiant, yo'lovchisan. Men esa mijoz, turistman. Sizning javobingizni mana bunday aytsa, tabiiyroq chiqadi deb tavsiya ber. Praktikani yana ham qizuvroq qiladigan bitta prompt bor. Menga kundalik hayotga oid bo'lgan bitta tanlov ber. Choymi, kofemi? Har bir javobimda yangi bitta ibora ishlatishimni eslatib tur. Mana yaqinda o'rgangan narsangizni mustahkamlaysiz va speakingni ham mashq qiladigan bitta prompt bor. Men hozirgina present perfect o'rgandim. Sen hech narsani bilmaydigan o'quvchi rolida bo'l va menga kutilmagan savollar ber. Men senga tushuntirib beraman. Tushunmagan joylaringni boshqatdan so'ra va xatolarimni oxirida tuzat. Qarang, hozirgacha aytilgan omillarni inobatga olib praktika qilishingiz shunchaki o'tirib olib gaplashishdan ko'ra yaxshiroq. Sun'iy intellektga barcha yuqoridagi omillar qo'shilsa va tizim bilan birlashtirsa nima bo'ladi? Bizningcha bu istalgan turdagi speaking muammosiga yechim. Lekin o'rtoqlar, bir tomoni bor. ChatGPT sizga ingliz tilini tizimli ravishda o'rgatmaydi. U shunchaki bir texnologiya. Unda nima qilish kerak deysizmi? Ingliz tilini tizimli ravishda o'rganish kerak. Biz ham bunga harakat qildik. Englify onlayn maktabining tizimi qurilishida bunga alohida e'tibor qaratganmiz. Hozir Englify ilovasida sun'iy intellekt orqali ishlaydigan bir necha funksiyalar bor. Speaking Assistant, yuzlab shunday promptlar qurilgan. Buning shunchaki ChatGPTdan katta farqi bor. Buni dasturchi mutaxassislarimiz yaratgan. Sizni darajangizga moslashib gaplashadi. Va ma'lum bir doirada, ma'lum bir mavzu ichida ham gaplasha olasiz u bilan. Menga yoqadigan tomoni-chi, siz nima deyishni bilmaysiz, gapni boshlashni bilmaydi bir xil o'quvchilar. O'zi bir g'oya ham beradi. Qara, men bilan gap boshlagan deydi. Siz u aytgan gapni tushunmasangiz, bitta belgi bor, bitta bosasiz, tarjima qilib beradi de savollar. Bundan ortiq nima kerak? Yana bitta tomoni, siz darsda o'zlashtirgan o grammatik mavzuyingizni ham u bilan o'tirib bir gaplashsangiz bo'ladi. Masalan, siz aniq kuni past simple o'tgan bo'lishingiz mumkin. Unga my last birthday qanaqa bo'lganini aytib beraymi senga deysiz. Zo'r bo'lardi. Ayt menga deydi. Bosib o'sha kuningiz haqida, tug'ilgan kuningiz qanaqa bo'ldi, kimlar kelgandi, tortni maza qilib yemdingiz. Ani o'rtog'ingiz bir og'iz telefon qilib eslamadi-ku. O'shani maza qilib aytib bersangiz bo'ladi. Dardingizni ochib bir doston qilasiz. Xullas, shu grammatik mavzu doirasida ham siz bilan gaplashadi. Qara, anta verb 1 ishlatding, o'tgan zaman verb 2 bo'lish kerak-da. Go-ni go deb qo'yding, when deyishing kerak edi deb ham yengil bir feedbacklar ham beradi. Va bu boshqa bir funksiyalarimiz bilan bog'langan holatda ishlaydi. Shu bilan birga Englify School Markaziy Osiyodagi eng katta onlayn maktablardan biri hisoblanadi. Jamoamiz a'zolari soniga keladigan bo'lsak, 150 ga yaqinlashib qoldi. Shuni ham ta'kidlash joizki, ayni damda biz bilan 7000 ga yaqin insonlar aktiv, faol tarzda ingliz tilini o'ynab, maza qilib o'rganishmoqda. Aniqlik kiritaman, mana hozir biz bilan o'qiyotgan o'quvchilarning soni 7000 ta. Tasavvur qilasizmi? Va ularning soni kundan kunga oshib boryapti. Nimaga unaqa bo'lyapti deysizmi? Chunki ular haqiqatdan natijaga erishyapti. Shuning uchun ular boshqalarga ham tavsiya qilyapti. Ingliz tilida aytamiz word of mouth deydi-ku. Og'izdan og'izga o'tib borib, mana Englify School maktabi o'quvchilar soni kengayib boryapti. Aytadigan gaplarimiz ko'p. Video ostidagi havola orqali to'liq tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Aynan shu video ostidagi havola orqali kurslarimizni sotib oladigan bo'lsangiz, siz uchun bonus ham bor. Gaping dallosi, o'rtoqlar. Bo'ldi, vaqti keldi. Oldinglarda shunday teppa-tekin turgan resurslardan foydalansizlar-ku mana. Xuddi shunaqa qilib sun'iy idrokdan ham foydalanib speaking ustida ishlash vaqti keldi. To'g'risi ham-da, qachongacha ani ideal vaqtdan perfect timing deyiladi yoki ideal bir she'ringni kutib yashamoqchisiz. Mana hamma narsa aytildi, tushuntirildi. Endi bu yog'i o'zingizda qoldi. Shartda turib harakatni boshlang. Va albatta bu narsani siz muntazam qilsangizgina natijaga erishasiz. Bir kun motivatsiyaga to'lib, bosib speaking qilib, ertasi kuni hech narsa qilmasangiz, o'rtoqlar, bunaqa ishlamaydi. Bu narsani odat tusiga aylantiradi. Xohlasangiz kurs oling. Xohlasangiz kurslarga borib o'qing. Xohlasangiz mana sun'iy intellektdan foydalanib praktika qiling. Hech narsa qilmagandan ko'ra yaxshi-ku. To'g'rimi? Endi to'g'risini aytsam, qaysi sun'iy intellektni tanlash o'zingizga bog'liq. Bu yo'g'ini o'zingiz hal. Mabodoga endi bilmaydiganlar bo'lsa, aytib o'taman. Telefoningizdan App Store yoki Play Marketga kirib,
ChatGPT, Gemini, Cloud kabi sun'iy intellektlarni yuklab, tekin ishlasangiz bo'ladi. Afsus va nadomatlar bo'lsinkim, bugungi videomiz o'z yakunini topdi. Siz esa videoga like bosing, izoh yozing, yana kimlar uchun foydali deb o'ylaysiz, ularga ham jo'natib qo'ying.